Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Viloyat teleradio kompaniyasining ochiq muloqot ko'rsatuvi yana e'tiboringiz markazida. Bugungi ko'rsatuvimizda viloyatimizda xotin-qizlar tomonidan sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish borasida amalga oshirilayotgan ishlar haqida so'z yuritamiz. Dastlab studiyamiz mehmonlari bilan tanishtirib o'taman. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi, xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektor Nilufar Sattorova hamda Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tizimida xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlar ishtirok etmoqda. Studiyamizga xush kelibsiz. Nilufar Nazarovna, men xabaringiz bor, 2019-yilda ichki ishlar idoralari tizimida yangi bir yo'nalish tashkil etildi, ya'ni xotin-qizlar masalalari bilan shug'ullanish. Bu yo'nalishda tashkil etilishdan asosiy maqsad nima? Marhamat, shundan boshlang. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. 2019-yil 14-iyun kuni Vazirlar Mahkamasining 495 sonli qaroriga asosan demak, respublikada xotin-qizlarning ijtimoiy-siyosiy faolligini oshirish, ularning huquq va qonuniy manfaatlarini to'laqonli ta'minlash, bolalik va onalik va bolalikni har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida respublika miqyosida ichki ishlar organlari tizimida xususan profilaktika xizmati tizimida xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlar lavozimi joriy etildi. Xususan Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasida ham demak 16 shahar tumanida har bir hududda xizmat olib boradigan xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlar, shuningdek viloyat ichki ishlar boshqarmasi huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi apparatida ham o'sha 4 nafar xodimadan iborat xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlar, bo'lim boshlig'i hamda inspektorlar mana qariyb 1 yildan oshiq muddat davomida aynan xotin-qizlar masalalari yo'nalishida xotin-qizlar o'rtasida xotin-qizlar profilaktikasi, jinoyatchilik va huquqbuzarlikka qarshi kurash borasida xizmat olib borishmoqda. Xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlarning asosiy xizmat vazifasi, demak, o'z nomi o'z so'zi bilan ko'rinib turibdiki, xotin-qizlarga nisbatan sodir etilayotgan hamda xotin-qizlar tomonidan sodir etilayotgan har qanday huquqbuzarlik hamda jinoyatchilikka qarshi kurashish, shu bilan bir qatorda tazyiq va zo'ravonlikka uchrab kelayotgan, jabrlanib kelayotgan xotin-qizlarimizni haq-huquqlarini himoya qilishdan iborat. Muhtaram teletomoshabinlar, biz bevosita efirdamiz. Yaqin daqiqalar mobaynida mavzu yuzasidan o'zingizni qiziqtirgan savollar bilan, demak, ekranlaringizda ko'rinib turgan telefon raqamlariga, qolaversa ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizga murojaat qilishingiz, savollaringizni yo'llashingiz mumkin. Studiyamiz mehmonlari tomonidan savollaringizga javoblar qaytariladi. Nilufar Nazarovna, mana bizga ma'lumki, O'zbekiston Respublikasining xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi qonuni bor. Bu shunday. Qonunni ijrosi yuzasidan nima qanday ishlar olib borilyapti? Keling, dastlab o'sha qonunni qabul qilinishiga to'xtalib o'tamiz. Demak, 2019-yil 2-sentyabr kuni qonunchilikda ikkita katta qonun, aynan xotin-qizlar himoya qilish maqsadida ikkita katta qonun qabul qilindi. Birinchisi, demak, bu xotin-qizlarimizni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi, ya'ni 561 sonli qonun qabul qilingan bo'lsa, shu bilan birgalikda o'sha kunni o'zidayoq xotin-qizlar va erkaklar teng huquqlari va hamda imkoniyatlar kafolatlari to'g'risidagi qonun 562 sonli qonunlar qabul qilindi. Mana shu qonun bilan bir qatorda, demak, 561 sonli qonun, ya'ni tazyiq va zo'ravonlikdan xotin-qizlarni himoya qilish to'g'risidagi qonun bilan birgalikda himoya orderi tushunchasi kirib keldi. Shunga asosan, demak, qonun asosida joriy yilning 4-yanvar kuni Vazirlar Mahkamasini xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi ishlar samaradorligini oshirish to'g'risidagi, demak, qarori, 3 sonli qarori qabul qilindi. Ushbu qaror bilan tazyiq va zo'ravonlikka uchrab kelayotgan, jabrlanayotgan xotin-qizlarimizni himoya qilish maqsadida, demak, ichki ishlar organlari tizimida xizmat olib borayotgan hududiy profilaktika inspektorlari tomonidan o'sha jabrlanayotgan xotin-qizlarga himoya orderi berishi belgilab qo'yildi.
Shu asosda Ichki ishlar vazirligining 3-fevral kunidagi 51 sonli buyrug'i qabul qilinib, ushbu buyruq bilan xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlar zimmasiga, demak, mana shu himoya orderi berilishi, qayd qilinishi, monitoring olib borish masalasi aynan xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlar zimmasiga yuklatildi. Ya'ni hududiy profilaktika inspektorlari tomonidan o'z hududida yashab kelayotgan oila turmush munosabatlari doirasida deymizmi, yoki korxona tashkilotlarida ishlab kelayotgan, xizmat olib borayotgan xotin-qizlarimizga nisbatan sodir etilayotgan tazyiq zo'ravonlik holatlari aniqlanadigan bo'lsa, o'sha qonunda hamda 3 sonli qarorda belgilangan muddatda, ya'ni 24 soat muddat ichida barcha o'sha shart sharoitlari, sabablari, ya'ni tazyiq zo'ravonlik holatlari yuzasidan surishtiruv ishlari olib boriladi va 24 soat muddat ichida mana shu tazyiq va zo'ravonlikka uchragan jabrlanib kelayotgan xotin-qizlarimiz bilan birinchi navbatda profilaktik suhbat o'tkazilib, o'sha tazyiq zo'ravonlik holatlarini kelib chiqish sabablari, shart sharoitlari o'rganiladi va profilaktik inspektor tomonidan haqiqatda o'sha xotin-qiz jabrlanuvchi etib e'tirof etilsa, ya'ni tazyiq va zo'ravonlik holatlari aniqlanadigan bo'lsa, qonunda belgilangan tartibda unga himoya orderi rasmiylashtirib beriladi. Endi himoya orderi haqida gapiryapmiz. Berilish tartibi mana xuddi profilaktik inspektor tomonidan berilishini tushuntirib o'tdim. Endi o'zi bu himoya orderi nima? Shunga qisqacha to'xtalib o'tsak, demak, mana shu 561 sonli qonun hamda 3 sonli qaror bilan bizga himoya orderi tushunchasi kirib keldi. Himoya orderi bu jabr, tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlangan xotin-qizlarga, faqatgina xotin-qizlarga beriladigan, davlat himoyasini beradigan, ma'muriy yoki jinoiy javobgarlikdan oldin beriladigan, davlat himoyasini beradigan huquqiy hujjat hisoblanadi. Himoya orderi 3 qismdan iborat bo'lib, birinchi qismi, demak, tazyiq zo'ravonlik holati sodir etgan zo'ravon shaxsga nisbatan beriladi. Ikkinchi qismi tazyiqqa uchragan zo'ravonlikdan jabrlanayotgan xotin-qizga beriladi rasmiylashtirib. Uchinchi qismi esa o'sha hududiy profilaktika inspektorini o'zida rasmiylashtirilgan holatda qoladi va bu holatlar hammasi xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlarning o'sha Ichki ishlar vazirligining 51 sonli buyruq talablari asosida ishlab chiqilgan tegishli kitoblariga qaytdan o'tkazilib, nazorat qilib boriladi. Himoya orderi bir oy muddatga beriladi. Himoya orderida 6 ta cheklov talabi ko'rsatilgan, ya'niki tazyiq zo'ravonlik holatlari aniqlangandan keyin, demak, profilaktika hududiy inspektori hamda xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlar birgalikda, shuningdek, joylardagi mahalla fuqarolar yig'inining raisining oila, xotin-qizlar va ijtimoiy ma'naviy masalalar bo'yicha o'rinbosarlar bilan birgalikda o'sha xonadonga notinchligi mavjud bo'lgan, kelishmovchiligi mavjud bo'lgan tazyiq zo'ravonlik holatlari sodir etilayotgan xonadonga borilib o'rganish jarayonida, rasmiylashtirish berish jarayonida zo'ravonlik sodir etgan shaxsga hamda jabrlanayotgan xotin-qizga o'sha himoya orderi tushunchasi to'liqligicha tushuntirib beriladi. Undagi qo'yilgan 6 ta cheklov talabi tushuntiriladi. Ya'ni shu yerda tushuntirib o'tib ketishim kerak, 6 ta cheklov talabi bu nimadan iborat? Ya'ni birinchi cheklov talabi zo'ravonga nisbatan qo'yiladi, har bitta cheklov talabi. Birinchi cheklov talabi, demak, bu tazyiq o'tkazgan, zo'ravonlik sodir etgan, zo'ravonlik sodir etish holatlarini taqiqlash. Ikkinchisi, o'sha tazyiq hamda zo'ravonlik sodir etgan shaxs bilan jabrlanuvchining o'rtasidagi aloqasini cheklash. Uchinchi cheklov bu, demak, tazyiq o'tkazib zo'ravonlik sodir etgan shaxs bilan tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlanayotgan jabrlanuvchi xotin-qizimizni bir xonada bo'lish nimasini cheklash, holatini cheklash. To'rtinchisi, demak, to'rtinchi cheklovimiz bu tazyiq va zo'ravonlik sodir etgan xotin-qizga nisbatan yetkazilgan moddiy ma'naviy zarar zo'ravon tomonidan kompensatsiya qilinishi, ya'ni to'lab borilishi. Aytaylik, sog'lig'ini tiklash uchun tibbiyotga murojaat qilgan vaqtda o'sha zarur dori-darmon vositalarini olib berish yoki reabilitatsiya markaziga joylashtirganda reabilitatsiya markazi unga zarur bo'lgan oziq-ovqat deymizmi, o'sha kerakli mahsulotlar uchun ketadigan pul mablag'larining hammasi zo'ravon tomonidan undirib beriladi. Mana shu cheklov talabi bor. Bundan tashqari 5-chi cheklov talabi bu
tazyiq o'tkazayotgan zo'ravonlik sodir etgan shaxsning qurol ko'tarib yurish, o'zi bilan qurol olib yurish huquqini taqiqlash, shuningdek qurol sotib olish huquqini ham taqiqlash. Bu 5-chi cheklov talabi. 6-chi cheklov talabimiz, demak, bu tazyiq o'tkazgan zo'ravonlik sodir etgan shaxsni tuzatish dasturidan o'tkazish. Ya'ni Vazirlar Mahkamasining 4-yanvardagi 3-sonli qaroriga asosan, 2-ilovasiga asosan tazyiq va zo'ravonlik holatlari berilgan muddat davomida, ya'ni bir oylik muddatga beriladi deb aytdim yuqorida. O'sha berilgan bir oylik muddat davomida cheklanish, ya'ni taqiqlash holatlari erishilmasa, unda zo'ravonlik sodir etgan shaxsga shaxsni tuzatish dasturidan o'tkaziladi. Ya'ni bunda mahalla fuqarolar yig'ini vakillari psixologlarni jalb qilgan holda o'sha tazyiq zo'ravonlik sodir etgan shaxs bilan uni psixologik ruhiyati bilan birgalikda o'sha tazyiq zo'ravonlik holatlarini cheklash bo'yicha ish olib boriladi. Demak, bugungi kunda o'sha xotin-qizlarimizni tazyiq va zo'ravonlik holatlaridan himoya qilish, undan tashqari xotin-qizlar tomonidan hamda ularga nisbatan sodir etilayotgan har qanday huquqbuzarlik, jinoyatchilik oldini olish borasida joriy yil boshidan bir qancha profilaktik tadbirlar amalga oshirildi. Umuman mana Nilufar Nazaruna, Samarqand viloyatida bugun mana shu boradagi ishlar qoniqarlimi? Ya'ni zo'ravonlikka, tazyiqqa uchrayotgan xotin-qizlarni himoya qilish borasidagi ishlar. Ochig'ini tan olishimiz kerak, yil boshidan profilaktika xizmati tomonidan bir qancha profilaktik tadbirlar, maxsus profilaktik tadbirlar amalga oshirildi. Oila turmush munosabatlari doirasidagi o'sha og'ir tan jarohat yetkazish yoki aytaylik o'ta og'ir turdagi qotillik jinoyatlarini oldini olish borasida turmush tadbiri o'tkazildi. 3 marotaba turmush tadbiri o'tkazildi. Bundan tashqari o'sha spirtli ichimlikka ruju qo'yganlar ichkilikbozlikka qarshi kurash oyligi o'tkazildi. Aynan xotin-qizlarni himoya qilish maqsadida, undan tashqari o'sha oila turmush doirasida og'ir turdagi jinoyatlar oldini olish borasida bir qancha profilaktik tadbirlar amalga oshirildi. Lekin shunga qaramasdan xotin-qizlarimizni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilishda ko'pchilik holatlarda tazyiq holatlari uchrab kelmoqda, hali ham afsuski uchrab kelmoqda. Shu sababli biz viloyat ichki ishlar boshqarmasi, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash boshqarmasi bilan hamkorlikda joriy yilning 19-sentyabr kuni tazyiq va zo'ravonlikka qarshi kurash oyligi maxsus profilaktik tadbir ham e'lon qildik. Qo'shma farmoyish asosida bir oy davomida o'sha aynan faqatgina profilaktika xizmati va o'sha mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash boshqarmasining joylarda xizmat olib borayotgan barcha xodimalari bir oy muddat davomida faqat o'sha tazyiq va zo'ravonlikka qarshi kurash bo'yicha ish olib borishdi. Tadbir bo'yicha qisqacha to'xtalib o'tadigan bo'lsam, mana shu bir oylik tadbir davomida 1190 nafar ichki ishlar xodimlari, shu bilan birgalikda xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlar, shuningdek 1804 nafar jamoatchilik vakillari ham, jami 3004 nafar xodimlardan iborat ishchi guruh o'sha maxsus profilaktik tadbir amalga oshirishdi. Ya'ni bu bir oylik tadbir davomida 10,000 dan ziyod xonadon o'rganildi. U xonadonlarga kirilib kelishmovchiligi mavjud bo'lgan, nizolari mavjud bo'lgan, ajrim yoqasiga kelib qolgan oilalar bo'yicha ish olib borildi. Shu bilan bir qatorda o'sha tadbir davomida tazyiq zo'ravonlik sodir etishga moyil bo'lgan shaxslar ro'yxatlari shakllantirildi. Shuningdek, joylarda xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlar hamkor tashkilotlar bilan birgalikda mahalla fuqarolar yig'ini bilan o'sha mahallalarda, korxona tashkilotlarida davra suhbatlari o'tkazishdi. Aynan tazyiq zo'ravonlik holatlari uchragan vaqtda kimga murojaat qilishlari mumkinligi, keyin tazyiq va zo'ravonlik holatlari bizlarda afsuski, ming afsuski aytishimiz, tan olishimiz kerak, ko'p chilik holatda bizani o'zbekchiligimiz degan nimaga bora, mentalitetimiz nimasidan kelib chiqib, tazyiq zo'ravonlik holatlari bo'yicha oilada bo'layotgan aksariyat holatlarda tazyiq zo'ravonlik holatlari bo'yicha xabar bermaslik holatlari uchrab turadi. Shu sababli xotin-qizlarimiz bugungi kunda tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlanib kelishmoqda.
mana shu tadbir Ya'ni davomida andishaga borib, hech andishaga kimga borib, murojaat qilmaydi. Hech qayerga murojaat Sir qilmaydi. saqlab yuraveradi. Shunday, shunday. Afsuski shunday. Shunday holatda qanday aniqlash mumkin ularni shu zo'ravonlikka uchrayotganini qanday bir Shu sababli bizlar mana tadbir o'tkazdik bir oy davomida. Tadbir davomida har bitta profilaktika inspektor, har bitta xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlar o'sha jamoatchilik bilan birgalikda ko'proq davra suhbatlari, targ'ibot, profilaktik targ'ibot ishlari amalga oshirishdi. Bundan tashqari har bitta hudud xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlar o'zlarini plakatlarni ishlab chiqishdi. Ya'ni tazyiq zo'ravonlik holatlari sodir bo'lganda siz tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlanib kelyapsizmi? Shunday holatda qayerga murojaat etishligi, ya'ni tuman, shahar, hududiy ichki ishlar bo'limiga qolaversa, xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlarni o'zlarining shaxsiy telefon raqamlarini qoldirgan holda murojaat qilishlari mumkinligi to'g'risida hajmidan qat'iy nazar plakatlar ishlab chiqilib, o'sha aholi gavjum joylarga, har bitta mahalla fuqarolar yig'ini binosiga, o'sha aholimiz, xotin-qizlarimiz ko'radigan joylarga joylashtirildi. Targ'ibot ishlari keng tartibda amalga oshirildi. Ro'yxatlar shakllantirdi. Boy yuqorida aytib o'tganimdek, tazyiq zo'ravonlikka sodir etishga moyil bo'lgan shaxslar ro'yxati shakllantirildi. Har bir xonadonga kirib borilganda o'sha xonadondagi asl kelishmovchilik sababi o'rganildi. O'rganish jarayonida aniqlangan muammolarni faqatgina o'rganibgina qolmasdan, balki uni bartaraf etish bo'yicha ham ishlar olib borildi. Ya'ni ichki ishlar yoki jamoatchilik o'sha xonadonda aytaylik birta xonadonda aniqlangan muammosini tegishli tartibda mutasaddi tashkilotlarga xat orqali yuborish choralari ko'rildi. Mana shunday tadbir davomida, bir oylik tadbirimiz davomida viloyat miqyosida shahar tuman kesimida jami 721 nafar xotin-qizimiz tazyiq va zo'ravonlikdan jabr ko'rib kelayotgani aniqlanib, hududiy profilaktika inspektorlari tomonidan tegishli tartibda himoya orderlari rasmiylashtirib berildi. Himoya orderi rasmiylashtirib berish bilan bir qatorda, demak, bu yuqorida aytib o'tdimki, bir oy muddatga beriladi. Bir oy muddat davomida tadbir tugatilib ketilgandan keyin ham o'sha xonadon bilan, o'sha oila a'zolari bilan, ya'ni aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, ham jabrlanuvchi, ham zo'ravon bilan o'sha hududiy profilaktika inspektori, xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektor, bundan tashqari o'sha hududdagi mahalla fuqarolar yig'inining oila, xotin-qizlar va ijtimoiy ma'naviy masalalar bo'yicha o'rinbosarlari, zarur bo'lganda o'sha psixologlar birgalikda o'sha oiladagi tazyiq zo'ravonlikni barham toptirish maqsadida birgalikda hamkorlikda profilaktik ishlarni amalga oshirishdi. Yana bitta narsani aytib o'tishim kerakki, himoya orderi afsuski mana yilni boshidan sentyabr oyi yakuniga qadar 321 ta holatda tazyiq zo'ravonlikka uchrab kelgan xotin-qizlarimizni aniqlab, ularga tegishli tartibda himoya orderlari berilib, ularni davlat himoyasiga olib, ularni himoya qilgan bo'lsak, mana shu birgina bir oylik tadbir davomida 721 ta holatda shu tazyiq zo'ravonlik holatlari aniqlanib, mana shu tadbir natijasida 721 nafar xotin-qizimizni o'sha tazyiq zo'ravonlikdan himoya qildik. Ya'ni agar 10 oy yakuni bilan oladigan bo'lsak, yil boshidan 10 oy yakuni davomida jami 1065 nafar xotin-qizlarga himoya orderlari rasmiylashtirib berildi va aksariyat holatlarda o'sha tazyiq va zo'ravonlik holatlariga chek qo'yildi. Oiladagi nizolar, kelishmovchiliklar, o'zaro tushunmovchiliklar hammasiga barham berildi. Lekin shuni ham aytib o'tishim kerakki, ayrim ajrim yoqasiga kelib qolgan oilalarni bilan profilaktik ishlar olib borilib, mana himoya orderi berilishiga qaramasdan ajrim qayd etilish holatlari ham kuzatildi. Bu tomonni ham aytib o'tishimiz kerak. Yana bitta narsa, demak, himoya orderi berildi, bu davlat himoyasiga olindi, shu bilan ish bitdi degani emas. Boya aytib o'tganimdek, bir oy muddat davomida u bilan yuqorida aytib o'tgan o'sha profilaktik inspektor, xotin-qizlar masalalari inspektori, psixolog, undan tashqari mahalla birgalikda hamkorlikda ishni olib borishadi. Lekin yana shunaqa holatlari ham bo'lyaptiki, himoya orderi tushunchasi, uni undagi belgilangan boyagi yuqoridagi 6 ta cheklov talabini buzganlik holati bo'yicha qonunda nazarda tutilgan javobgarlik masalalari o'sha berish jarayonida tushuntirib berilishiga qaramasdan, o'sha tazyiq zo'ravonlik sodir etib kelayotgan shaxslarimiz tomonidan o'sha cheklov talabini
bilgan holda, tushungan holda buzish holatlari ham kuzatildi. Agar tahlil qiladigan bo'lsak, yil boshidan 42 ta holatda, demak 1065 ta himoya orderi bergan bo'lsak, shundan 42 ta holatda ming afsus bo'lsinki, shu cheklov talablarini buzib, o'sha xotin-qizlarimizga tazyiq zo'ravonlik holatlarini, harakatlarini sodir etishda davom etib kelish holatlari ham bo'ldi. O'z navbatda bunday holatlarda, demak 42 ta holatda ham profilaktika hudud inspektori tomonidan hujjatlashtirilib, cheklov talablari buzilganligi sababli tegishli tartibda shahar tuman ma'muriy ishlar bo'yicha sudga to'plangan hujjatlar oshirilib, aksariyat holatlarda demak ma'muriy qamoq jazosiga tortilishdi. Yana shu o'rinda bitta narsani aytib o'tib ketishim kerak. Himoya orderi demak tushunchasi o'tgan yil 2019 yil 2 sentyabrda 561 sonli qonun bilan birgalikda kirib kelgan bo'lsa, shunga asosan o'sha order berish ishlarini takomillashtirish, berish tartibi, undagi cheklov talablarini buzilishi, qanday holatlarga olib kelish bo'yicha bu Vazirlar Mahkamasining 3 sonli qarorida batafsil yoritib berilgan bo'lsa, shu bilan birgalikda yana qonunchiligimizda yana bitta o'zgarish yuz berdi. Ya'niki xotin-qizlarimizni yana himoya qilish maqsadida o'sha 5 oktyabr joriy yil 5 oktyabrda 640 sonli qonun bilan ayrim normativ huquqiy hujjatlarga qo'shimchalar va o'zgartirishlar kiritildi. Ya'ni ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 206 moddasiga qo'shimcha o'zgartirishlar kiritilib, bugungi kunda 5 oktyabrdan buyon 206 modda prem 1 moddasiga asosan, demak cheklov, aynan himoya orderidagi cheklov talablarini buzganlik holati bo'yicha javobgarlik masalasi aniq ravshan ko'rsatib berildi. Ya'niki belgilangan cheklov talablarini buzgan zo'ravon shaxs o'sha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi 206 prim 1 moddasiga asosan eng kam ish haqqining 3 baravarigacha jarima jazosiga tortilishi yoki 15 sutkagacha ma'muriy qamoq jazosiga tortilishi bo'yicha belgilab berildi. Bugungi kunda bu bo'yicha viloyat miqyosida tahlil qiladigan bo'lsak, berilgan orderlardan demak berilgan orderlar cheklov talabi buzilish holatlari bo'yicha bo'ya 42 ta degan bo'lsam yil boshidan. Mana bu qonunchilikka o'zgartirish kiritilgandan keyin cheklov talablarini buzilish holatlari 12 ta bo'lib, mana shu 12 ta holatda demak kamayadi. Yo'q, 12 ta holatda aynan 206 prim 1 moddasiga asosan 12 ta holatdan 9 ta holatda aniqrog'ini aytamiz. 9 ta holatda demak ma'muriy qamoq jazosiga tortilgan bo'lsa, 3 ta holatda jarima jazosiga tortilishdi. Bugungi kunda sud tomonidan ham o'sha xotin-qizlarimizni himoya qilish borasida bir ishlar amalga oshirilmoqda. Rahmat. Bizda teletomoshabinlardan dastlabki savollar kelib tushmoqda. Marhamat, ijtimoiy tarmoqlar orqali kelayotgan savollarni o'qib eshittirsangiz. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum, muhtaram studiyamiz mehmonlari. Bizga ijtimoiy tarmoqlardan birin-ketinlikda savollar kelishni boshladi. Dastlabki savol Pastirg'om tumani Parchaqara qishlog'ida istiqomat qiluvchi Haqnazarova Farog'at tomonidan yo'llanyapti. Eri uradigan yoki tazyiq o'tkazadigan ayollar uchun ishonch telefonlari tashkil qilinganligi haqida eshitgandim. Bu qanday ishlaydi va qay tarafdan yordam beradi? Shu haqda ma'lumot berib o'tsangiz degan savol. Rahmat savol uchun. Demak, bugungi kunda viloyat ichki ishlar boshqarmasi, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi tizimidagi xotin-qizlar masalalari bo'yicha bo'limda ishonch telefoni mavjud. Yana bemalol yozib olishlari mumkin. 99lik kod bilan 776 92 55. Mana shu telefon raqamlarimiz ishlab turibdi. Yana bir qaytaring. 99lik kod bilan 776 92 55. Mana shu raqamli ishonch telefonimizga qo'ng'iroq qilishib, bemalol o'zlarini qiynab kelayotgan savollar, tazyiq zo'ravonlik holatlari, nafaqat o'zida bo'layotgan tazyiq zo'ravonlik holatlari, balki o'sha qo'ni-qo'shnisida, tanish bilish yaqin insonlarida bo'layotgan, ularga nisbatan bo'layotgan tazyiq zo'ravonlik holatlari, huquqbuzarlik holatlari bo'yicha ma'lum qilishlari mumkin. Bu haqda ma'lum qilgan, o'sha qonunda ham belgilab qo'yilgan, ma'lum qilgan shaxs to'g'risidagi ma'lumotlar sir saqlanadi. Berilgan ma'lumoti asosida joylarda, demak, xizmat olib borayotgan xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlarimiz aloqaga chiqishib, ular bilan bevosita muloqotga kirishib, o'sha holatlarni oydinlik kiritib, profilaktik ishlar amalga oshirishadi. Ma'lumot uchun rahmat. Ya'ni endi navbatdagi savolni o'qib eshittiraman.
Jomboy tumani Nazar qishlog'ida yashovchi Qodir va Nargiza bizga savol yo'llayaptilar. Ayollar huquqlarini himoya qiluvchi qanday mutasaddi tashkilotlar mavjud? Bor bo'lsa, u yerga qanday murojaat qilinadi? Degan savol bizga yo'llanyapti. Ayollarning huquqini himoya qilish borasida, demak, birinchi navbatda huquqni muhofaza qiluvchi organlarning barchasi ayollarning huquqini himoya qilish borasida ishni tashkil etishadi. Ya'ni huquqni muhofaza qiluvchi organlar deganda huquq tartibot organlarining barchasi mana shu yo'nalishda xizmatni olib borishadi. Ichki ishlar organlari, prokuratura organlari, davlat xavfsizlik xizmati organlari, bularning barchasi aynan mana shu xotin-qizlar, nafaqat xotin-qizlar, umuman huquqbuzarlik jinoyatchilik borasida ishlarni amalga oshirishadi. Navbatdagi savol Oqdaryo tumani Loyish shaharchasida yashovchi Yodgor va Muhayyo tomonidan yo'llanyapti. Yolg'iz onalarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha qanday ishlar amalga oshirilyapti? Imtiyozli ravishda hozirgi kunda uy-joylar olinishi, shunga o'xshash imtiyozli holatlarning iloji bormi degan savol bizga yo'llanyapti. Yolg'iz onalar endi huquq tartibot organlari bo'lganligimiz sababli bizlar xotin-qizlar masalalari bo'yicha keng ko'lamda ishlarni amalga oshiryapmiz. Mana ma'lumot uchun aytib o'tib ketishim kerak, sal savoldan cheklanamiz. Karantin sababli mana yil boshidan ko'pchilik holatlarda oilalarimiz mana ijtimoiy og'ir vaziyatga tushib qolishdi, ya'ni moddiy jihatdan ta'minotlar uzilib qolishdi. Karantin sababli mana chet davlatlarda ishlab kelayotgan fuqarolarimiz ko'pchilik qaytib kelishga majbur bo'lishdi. Keyin o'zini o'zi band qiladigan fuqarolarimiz ham bor. Mana shularni ham karantin sababli, pandemiya sababli karantin sharoitlarida o'sha moddiy tomondan ta'minotlari biroz chegaralanib qoldi. Mana shu jarayonda davlatimiz rahbari tomonidan o'sha saxovat ko'mak, o'sha kambag'allikdan chiqarish, temir daftar, mana hozir ayollar daftari bo'yicha ishlar ketyapti. Demak, o'sha yolg'iz boquvchisini yo'qotgan ayollarimizni himoya qilish maqsadida respublika jamg'armalari tomonidan, turli jamg'armalar tomonidan, mana bittasi misol qilib aytishim mumkin, zamin fondi tomonidan, respublika zamin fondi tomonidan joriy yil aprel oyida aynan ichki ishlar tizimida xizmat olib borayotgan xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlar zimmasiga o'sha hududlarda aynan yolg'iz kamtiman ta'minlangan og'ir ijtimoiy vaziyatda yashab kelayotgan xotin-qizlarimiz himoya qilish maqsadida bitta vazifa yuklatildiki, o'shalar ro'yxatlarini shakllantirib berish. Joylarda xizmat olib borayotgan xotin-qizlarimiz o'zini hududida yashayotgan shu toifadagi xotin-qizlarimiz ro'yxatlarini shakllantirib berishdi va Kapital bank bilan hamkorlikda bu jarayonda birgalikda o'sha zamin fondining 1 million so'mlik plastik kartalari viloyat miqyosida jami 572 nafar xotin-qizlarga tarqatildi. Bundan tashqari iyun oyida yana shu zamin fondi tomonidan o'sha mavjud tarqatilgan plastik kartalarga yana 400 ming miqdorda summada pul mablag'lari tashlab berildi. Undan tashqari mana har birta sektor rahbarlari tomonidan ham o'sha moddiy jihatdan qiyin sharoitda, og'ir ijtimoiy qiyin sharoitlarda yashayotgan xotin-qizlarimiz qo'llab-quvvatlash maqsadida saxovat va ko'mak umumxalq harakati doirasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirildi. Imkoniyat darajasida ichki ishlar organlari tizimida xizmat olib borayotgan xodimlar ham bu jarayonga o'zlarini hissalarini qo'shib kelishdi. Navbatdagi savol Urgut tumani Pochvol mahallasida yashovchi Nazar va Umida tomonidan yo'llanyapti. Nogironligi bo'lgan ayollar holdan xabar oladigan, ularni ijtimoiy ahvolini nazorat qiladigan qandaydir tashkilot bormi degan savol yo'llanyapti. Viloyat hokimligi tizimida aynan shu yo'nalish bo'yicha ishlaydigan soha deymizmi, xizmat ko'rsatadi. Bu bo'yicha tegishli telefon raqamlari hozir yodimda emas, lekin agar boyagi man bergan ishonch telefoniga aloqaga chiqishsa, o'sha telefon raqamlarini olib berib yordam ko'rsatish, qo'ldan kelguncha imkoniyat darajasida yordam ko'rsatishlarini amalga oshiramiz. Bugun Butunjahon nogironlar kuni munosabati bilan shu o'rinda aytib o'tib ketishim kerak. Viloyat bo'yicha xizmat olib borayotgan xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlar mana ikki kun davomida, kecha va bugun ikki kun davomida o'sha o'zini xuddi yashovchi nogironligi mavjud bo'lgan, undan tashqari yolg'iz yashovchi yoshi ulug' xotin-qizlarimiz, onaxonlarimiz, qolaversa yolg'iz boquvchisini yo'qotgan, yolg'iz oila tebratayotgan ayollarimiz holidan xabar olindi va bu boradagi ishlar davomiylikda davom etadi. Rahmat javoblaringiz uchun.
Muhtaram teletomoshabinlar, biz to'g'ridan to'g'ri efirdamiz. Bugungi ko'rsatuvimizda Samarqand shahridagi ichki ishlar bo'limlari katta inspektorlari ham ishtirok etmoqda. Hozir so'zni demak birinchi sonli Samarqand shahar ichki ishlar bo'limi katta inspektoriga beramiz. Marhamat. O'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Tomoshabinlar, yo'l qatnashchilari. Men Samarqand shahar 1-sinf ichki ishlar bo'limida xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektor lavozimida ishlab kelaman. Mana shu hududimizda xotin-qizlarga nisbatan juda ko'p profilaktik ishlar amalga oshirilyapti. Mana mahalla faollari bilan birgalikda mana shu tajik va zo'ravonlikdan jabr ko'rgan ayollarimizga mana shaxsan birinchi ichki ishlar xodimlari tomonidan 21 nafar xotin-qizlarga mana shu himoya orderi tarqatildi. Demak, mana shu o'tgan davr mobaynida 21 ta holat bo'lgan zo'ravonlik. 21 ta ayollarga nisbatan sizni hududingizda, to'g'rimi? Shunday. Hammasiga himoya orderlari berilgan. 21 nafar xotin-qizlarga himoya orderi berilgan. Yana qanday ishlar olib borilyapti bu borada? Mana shu hududimizda joylashgan maktab nima deydi, o'quv muassasalarida, mahallalarda mana shu uchrashuv tashkil qilingan, uchrashuvlar. Mana yoshlar bilan, xotin-qizlar bilan uchrashuv tashkil qilingan. Mana shu yerda xotin-qizlar o'rtasida jinoyatchilik oldini olishga qaratilgan tadbirlar o'tkazib kelyapti. Rahmat. Nilufar Nazarovna, mana shu kelinni yaqin qarindoshlari tomonidan ma'naviy tazyiq o'tkazilish holatlari yuz berganda u qanday himoya qilinadi kelin tomon? O'rinli savol. 1065 ta berilgan himoya orderlarini agarda tahlil qiladigan bo'lsak, shundan 1030 ta holatda oila turmush doirasida jabrlangan xotin-qizlarimiz ko'proq, ayollarimiz aksariyat holatlar kelinlarimiz mana shunday tazyiq va zo'ravonlikka uchrab kelishyapti. Ya'ni eri tomonidan xotiniga nisbatan, undan tashqari qaynonasi tomonidan keliniga nisbatan, qaynotasi tomonidan keliniga nisbatan yoki bo'lmasam oiladagi uchinchi shaxslar, turmush o'rtog'ining yaqin qarindoshlari, akasi, ukasi, opa singillari tomonidan o'sha keliniga, ayoliga nisbatan tazyiq zo'ravonlik holatlari ham uchrab turibdi. Bunday holatlarda bizani boyagi o'zbekchiligimiz, andisha, mentalitetimizdan kelib chiqib, aksariyat holatlarda o'sha oila turmush doirasida ayollarimiz o'zida o'ziga nisbatan sodir etilayotgan tazyiq zo'ravonlik holatlari bo'yicha ichki ishlar organlariga xabar berish holatlari juda ham qanday desam sust desak ham bo'ladi. Bu da shunday bunday holatlarda bizlar ko'proq o'sha kelinni tazyiq holatlariga uchrayotganligi, mana bunday holatlarda bizlar ko'proq o'sha qo'ni qo'shnisi, mahalladan bunaqa ma'lumotlar, xabarlar kelib tushgandan keyin harakat qilinyapti o'sha joylardagi xotin-qizlar masalalari inspektorlari tomonidan borib, avvalo o'sha ayol bilan profilaktik suhbat o'tkazishga. Chunki to'g'ridan to'g'ri oilani ichki o'sha ayol o'zi bilan, o'sha kelin bilan deylikmi, o'sha oiladagi xotin-qiz bilan gaplashishga to'g'ridan to'g'ri borib gaplashsa, ertaga oqibati, uni natijasi boshqa tomonga aylanib ketib qolishining ehtimoli yuqori bo'lganligi sababli, ya'ni himoya orderi berib, ertaga uni ajrim yoqasiga olib kelib qo'yishini oldini olish maqsadida, demak, xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlarimiz mahalla fuqarolar yig'ini raisining o'sha oila, xotin-qizlar va ijtimoiy ma'naviy masalalar bo'yicha o'rinbosarlar bilan birgalikda mahallalarda o'sha har bitta xonadonga kirilib, profilaktik ishlar olib borish nazarida o'sha har bitta ayol bilan alohida profilaktik suhbat o'tkazib, suhbat jarayonida o'sha qonunda kiritilgan yangiliklar, mana shu himoya orderi berilishi, uning ertangi kundagi kafolatlari, himoya qilish maqsadida qanday harakatlar amalga oshirilib kelinayotganligi to'liq tushuncha berilib kelinyapti va
shu narsani ham aytib o'tish kerakki, berilgan mana bu 1065 ta himoya orderida ko'pchilik holatlarda notinch oilalarda mana shu holatlar yuzaga kelayotganligi aniqlanyapti. Ya'niki o'sha sog'liqni saqlash bo'limlarida hisobda turgan turmush o'rtog'i tomonidan yoki oiladagi o'sha nizosi mavjud kelishmovchiligi muttasil davom etib kelayotgan boya aytganimizdek bitta xonadonda aytaylik ikkita uchta oila ya'ni aniqroq qilib aytadigan bo'lsak ikkita uchta aka uka bitta xonadonda bitta hovlida yashash holatlarida ko'proq holatlar mana shu tazyiq zo'ravonlik holatlari yuzaga kelayotganligi yoki boya aytib o'tdik sog'liqni saqlashda bo'limlarida joylardagi bo'limlarda hisobda turgan ya'ni spirtli ichimlikka ruju qo'ygan yoki giyohvandlikka ruju qo'ygan shaxslarimiz tomonidan sodir etilayotganligi aniqlanyapti. Bunday holatda ham to'g'ridan to'g'ri borib himoya orderi berish emas, balki bu oila bilan avval profilaktik suhbat o'tkazilib bu oilani ichki kelishmovchilik, nizo hammasi o'rganilib, keyin shart sharoit kelib chiqish sabablari hammasi o'sha tazyiq zo'ravonlik holatlarini aniqlab bersa, o'shandagina himoya orderi berish choralari ko'rilyapti. Rahmat. Marhamat, uchinchi sonli shahar ichki ishlar bo'limi katta inspektori. Assalomu alaykum, hurmatli ishtirokchilar. Men 3-son ichki ishlar bo'limi podpolkovnik xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektor podpolkovnik Sharapova Zarifa Abrorovna. Meni hududimda ko'proq o'quv dargohlar juda ko'p. Biz xotin-qizlar maslahatchilari bilan psixologlar bilan doimiy ravishda institutlarda mana karantin vaqtida ham qaramasdan za tibbiyot institutida chet ellarda institutda biza zoom internet kanalda muloqot qildik mana shu zo'ravonlik tazyiq bo'yicha konferensiya o'tkazdik. Keyin talabalar bilan doimiy ravishda uzluksiz biza nima targ'ibot ishlarini olib boryapmiz. Har bitta tashkilot va oliygohlarda xotin-qizlar masalalari bo'yicha komitetlari bor. Ular bilan birgalikda reja tuzib, biz shu reja asosida har bitta tushkunlikka tushgan qizlar bilan psixologlar bilan hamkorlikda ular bilan suhbatlar o'tkazamiz. Chunki o'z joniga qasd qilish holatlari ham juda ko'p uchrashib kelyapti. Yoshlar orasida yosh qizlar ularni huquqiy bilimini men o'ylayman, ularni huquqiy bilimini qancha ko'proq biz nima qilsak ko'proq o'qisa yoshlarimiz, qizlarimiz ham, o'g'il bolalarimiz ham hozir gender tengligi siyosatimizga shu qonunlar chiqyapti. Prezidentimiz tomonidan shunga shu ko'proq ta'lim olsa yoshlarimiz shuncha ta'lim bor joyda tarbiya bo'ladi. Shu uchun oilada buncha zo'ravonlikka uchrashmaydi ayollarimiz. O'zini haq huquqini talab qiladi, o'ziga nisbatan hurmatini ham joyiga qo'yadi. Kattalarni ham hurmatini joyiga qo'yib, tinchgina totuv yashab ketadi deb o'ylayman. Rahmat. 3-sonli shahar ichki ishlar bo'limi. Marhamat. 4. Mana o'sha hozir bu kishi aytayapti, demak o'z joniga qasd qilish holatlari ko'plab uchrayapti qizlar o'rtasida, xotin-qizlar o'rtasida. Buni sabablari nima deb o'ylaysiz? Balki o'sha zo'ravonlikka uchrayotgandir, tazyiqqa uchrayotgandir. Marhamat. Assalomu alaykum. Men 4-son ichki ishlar bo'limida xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta leytenant Prema Nargizaman. O'z joniga suiqasd qilish holatlari asosan mana shu oiladagi muhitning buzuqligi. Misol uchun ko'p hollarda bizlar mana shu tazyiq va zo'ravonlikka uchrash ichkilikka ruju qo'ygan erkaklar tomonidan sodir qilinmoqda-da. Bizlar kirib oilalarda o'rganamiz. Mana shunaqa hodisalar bo'lsa bizlar o'sha profilaktika inspektori, mana shu xotin-qizlar masalalari bo'yicha mahalla raisi o'rinbosarlari bilan hamkorlikda mana shu tuzatish dasturi asosida ular bilan alohida yana ishlaymiz. Mana shu tushkunlikka tushgan qizlar bilan ham psixologlar bilan hamkorlikda ishlarni olib boryapmiz. Bundan tashqari mana shu erta nikoh,
Кин ирте тугрухны алдына алыш буйча ям хамкорлык ташкилатлар белән хамкорлыкта эшләр алып барабыз. Мана шу шәһәр ичке эшләр бүлемләрендә ям хатын-кызлар мәсьәләләре буйча ишонч телефоннар ташкил ителгәнме? Ишонч телефоннар бар, һәр биттә мана бу безләр мана бу кеше әйткәннәрдә, без мана шу тәдбир дәвамында һәр биттә мәхәлләләргә, мана фукараларда күзе күп төшә дигән җайларга без алохыда плакатлар, үзебезнең телефон рәкамыбыз, кин ичке эшләр бүлемен навбатчылык кысмы һәр 24 сәгать дәвамында эшләп турады. Ошаларда язып, без кылып япыштырып чыкканбыз. Мөрәҗәгать кылышлар мөмкин дип. Бимал, ха, бимал мөрәҗәгать кылышлар мөмкин. Рәхмәт. Мәрхәмәт, 7-нче санлы ичке эшләр бүлеме. Assalomu alaykum hurmatli qatnashchilar. Men Samarqand shahridagi ichki ishlar organi faoliyatini faollashtirish boshqarmasining 7-chi sonli ichki ishlar bo'limining xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektor lavozimida ma'lumotda xizmat qilib kelyapman. Mayor Akbarova Gulchehra Davronovna bilaman. Meni hududimda 51 mahalla joylashgan bo'lib, 51 mahalla bilan xotin-qizlar masalalari bo'yicha mahalla rais o'rinbosarlari bo'yicha hamkorlikda ish tashkil qilib, xotin-qizlar o'rtasida mana shu huquqbuzarlik, jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha barcha ishlarni amalga oshirib kelyapman. Mana shu mahallamizda, mana shu 51 mahalla bo'yicha har bittasi bo'yicha bizlar mana shu hozirgi kun davomida 56 ta himoya order berilganman. Ana shular bo'yicha mana shu mahalla xotin-qizlar rais o'rinbosarlari murabbiy etib tayinlangan, mana shularga kimlarga bergan mana shu himoya orderlari bo'yicha shular bilan hamkorlikda ish tashkil qilganmizlar. Xolidan xabar olib kelyapmiz. 17 toifa bo'yicha ham mana shu ishsizlik, mana shu nimalarni, keyin mana shu jinoyat sodir etishga moyil, ana probatsiya hisobida turganlar, ayollarimizni hammasini bo'yicha ilgari sudlanganlar, shular bilan profilaktik ishlar olib boryapmiz hamkorlikda. Profilaktik inspektorlarimiz ham birgalikda bizlar birdan bir javob bo'lib ishni tashkil qilgan. Mana shu bular bo'yicha ishlarni hozir har kunlik bizlar mana shu nima bo'yicha nima bo'lsa hammasini bilamiz. Suiqasd bo'yicha oldini olish bo'yicha ham mana shular bo'yicha ishlarimizni amalga oshirib kelyapmiz. Rahmat. Rahmat. 5-chi ichki ishlar bo'limi. Assalomu alaykum, hurmatli yig'ilish qatnashchilari. Men Samarqand shahar 5-sonli ichki ishlar bo'limi xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektor mayor Baydullayeva Nargiz Otoqulovna. Men 5-sonli ichki ishlar bo'limida 1 yildan ziyod xizmat olib kelyapman. Meni xizmat qilish hududimda 44 ta mahalla mavjud. Shu 44 ta mahallada bu yerda har xil xotin-qizlar, ya'ni 17 ta toifa, mana hozir 7-chi gomni xodim aytib o'tgandek, bu yerga muqaddam sudlanganlar bor, notinch oilalar bor. Mana bu sharoiti og'ir oilalar bor. Voyaga yetmaganlar bor. Tarbiyasi, huquqi nima, og'ir tarbiya nima, voyaga yetmaganlar bor. Ana shunaqa 17 ta toifalar bilan bizlar profilaktik ishlar olib boryapmiz. Shu mahalladan mahallani qo'llab-quvvatlash xotin-qizlar mana rais o'rinbosarlari bilan birgalikda uyma-uy yuryapmiz. Shu xotin-qizlarni shart-sharoitini o'rganyapmiz. Ishsizlar bo'lsa mana jazoni ijro etib, qamoq jazosidan nima jazoni ijro etgan ayollar kelyapti, ko'pi ishga muhtoj. Ular kimga keladi? Bizaga murojaat qiladi. Bizlar nima qilamiz? Bandlikka jo'natamiz, harakat qilamiz ularni ishsiz qoldirmaslikka, ish bilan ta'minlaymiz. Yana qanday? Mana ko'p oilalar hozir uyda mana oilaviy sharoit og'irligi bo'lgan uchun ko'p ayollar, yolg'iz ayollar ham bor shunaqalar. Ular keladi, uysiz ayollar bor. Bizlar nima qilamiz? Harakat qilamiz, ular ko'chada qolmasin, uysiz qolmasin. Uyda oilaviy janjal bo'ladi, qaynonasi bilan kelishmaydi, qaynotasi bilan yoki qaynopasi bilan. Ular ko'chada qolmasligi uchun bizlar nima qilamiz? Hokimiyatga jo'natyapmiz. Uy-joy masalasi bo'yicha bo'limga, markazga yuborib, shu iloji boricha shart-sharoitni o'rganadi. Agar uy haqiqatdan ham kerak bo'lsa, uy bilan ham ta'minlab berish choralari ko'rilyapti. Rahmat. Nilufar Nazarovna, mana shu ajrashish holatiga kelgan oilalar o'rtasida, er-xotin o'rtasida farzandlar masalasida qanday bir muammolar
kelib tug'ilganda qanday yechiladi bu masala? O'rinli savol. Eng nima desam ekan, hozir mana xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlarni ham eng qiynaydigan jihati ham shundaki, mana bitta xonadon o'rganilyapti, kelishmovchilik nizosi bor, xabar berilyapti, mana yuqorida aytgan barcha hamkor tashkilotlar bilan borib o'rganilyapti. Ajrim yoqasiga kelib qolgan, lekin bir-biriga o'sha ta'zih zo'ravonlik o'tkazish holatlari uchrab turibdi. Bunday holatlarda ikki tomonga ham o'sha hududiy profilaktika inspektor hamda xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlar tomonidan o'sha ertangi sodir etilayotgan harakatining oqibatlari tushuntirib berilyapti. Profilaktik ishlar amalga oshirilyapti. Bundan tashqari bizada hozir qonuniy ajrashgan oilalar ham mavjud. Eng qiyin tomoni ham shunda bo'lyaptiki, qonunan nikohi bekor qilingan oilalar nafaqat mol mulk masalasida kelishmovchiligi yoki nizosi mavjud, balki o'sha farzandlarini ham bermaslik, ko'rsatmaslik natijasida ta'ziq zo'ravonlik holatlari ham sodir etib kelinyapti. Aksariyat holatlarda sud qarori bilan o'sha voyaga yetmagan farzandlarni tarbiyasini onasiga sud qaror chiqarib bersa ham, aksariyat holatlarda o'sha voyaga yetmagan farzandlarning otalari tomonidan farzandlarini sudning qaroriga qarshi tartibda, deymizmi endi, shunday bo'lsa desak to'g'riroq bo'ladi, onasini ko'rsatmaslik, onasiga bolasini ko'rsatmaslik holatlari ham uchrab turibdi. Oylar davomida o'sha farzandlarini yashirish holatlari ham uchrab turibdi. Bu ham bir zo'ravonlik, bir ko'rinishi. Zo'ravonlik bir ko'rinishi. Keyin sud qarori bilan o'sha oyning belgilangan muddatida otasiga o'sha farzandlarni ko'rish uchun muddat berilgan bo'lsa-da, o'sha muddatdan foydalangan holatda farzandlarini olib ketib, qaytarib olib kelib bermaslik va oylar davomida farzandini onasiga ko'rsatmaslik holatlari ham uchrab turibdi. Mana shunday holatlarda xotin-qizlar inspektorlari ham, o'sha profilaktika inspektorlari ham shu qanchalik harakat qilmasin, mana bu turmushi bekor bo'lgan oilalarni tomonlarga, ya'ni otasiga ham, o'sha voyaga yetmagan onasiga ham tushuntirish harakatlari, profilaktik ishlar amalga oshirilyapti. Lekin ming afsuski, hozir mana shu teletomoshabinlarimizga ham shu narsani aytib o'tmoqchi edimki, mana shu paytdan, vaqtdan foydalanib, farzandni o'rtada ikki tomonga sarson qilish kerak emas. Chunki u voyaga yetmagan, uni bu yerda hech qanday, nima desak, aybi yo'q deymizmi? Ota-onalar murosaga kelgan holatda o'sha ajrimingiz, qonuniy nikohingiz bekor qilindimi? Farzandlaringizni ruhiyatiga ta'sir etmagan holatda, uning sog'lig'iga ta'sir etmagan holatda murosaga kelib qolishlarini so'rab qolardim. Bugungi suhbatimiz mavzusidan kelib chiqib, xulosa o'rinda endi qanday fikrlaringiz bor? Xulosa o'rinda oxirgi so'z o'rinda shu narsani aytib o'tmoqchi edimki, teletomoshabinlarimizga o'sha xotin-qizlarga nisbatan sodir etilayotgan ta'ziq zo'ravonlik holatlari bo'yicha xabardor bo'lsangiz, tegishli hududiy ichki ishlar bo'limlariga yoki bo'lmasam yuqorida aytib o'tganimdek 776-92-55 raqamlariga telefon qilib, o'sha holat bo'yicha o'z vaqtida xabardor qilishlaringizni so'rab qolardim. Bu xabar o'zlarining har bitta fuqaro bu bilan o'sha bitta jabr ko'rib kelayotgan, ta'ziq zo'ravonlik holatdan jabr ko'rib kelayotgan xotin-qizlarni himoya qilishda ichki ishlarga qilgan bir yordami deb, nafaqat ichki ishlarga, balki o'sha jabrlanayotgan xotin-qizlarimiz himoya qilishdagi o'zini hissasi deb o'ylayman. Qolaversa har bir fuqaroning fuqarolik burchi shunday. Suhbat uchun sizlarga minnatdorchilik bildiramiz. Bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi muloqotimizga yakun yasaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.